Hurmatli Shavkat Miromonovich, sizdan o'tinib so'rayman. Menga yordam bering desam ham bo'ladi. Sabab tuman, viloyat hokimiyati organlari hech qaysi quloq solgan emas. Iltimosnoma kiritdim, sudyaga aytdim, iltimos sizdan. O'sha paytda menga bu og'zaki buyruqni bergan shaxsni chaqirtiring. Ya'ni o'sha paytdagi sobiq hokimni chaqirtiring. Gaplari uchun javob bersinlar. Viloyatga sayyor yig'ilishga yozdirildim, Ergash Soliyevichni qabullariga, lekin ayrim sabablarga ko'ra u kishi qabul qila olmadilar, o'zlari qatnashmadilar. Hokimni shaxsan buyrug'i bilan aytilgan narsani, vaqtida u kishini bajarmay qolgan qarorini natijasida men va menga o'xshagan tadbirkor bugun sarson. Eshikma eshik yurib, o'zimizni haqqimizni talab qilyapmiz. Yana bir narsani aytmoqchi edimki, Arnasoyda issiq juda ham kuchli bo'ladi. Hamma joyda 3 oy bo'lsa, bu yerda 4 oy quyoshni qizdirishi darajasi juda ham baland bo'lib, eshik u tomondan bo'lganda ham bu tomondan eshik ochsa yoki u tomondan, bu qanaqa ahvol bo'ladi? O'zingiz o'ylab qarang. Axir, hurmatli yurtboshimiz aytib o'tiribdilar. Hamma narsa bolalar uchun, hamma narsa bolalar uchun. Bir kun mana shu bugun bolalar uchun bo'layotgan bo'lsa, nima uchun biz bolalarga qurilgan narsani buzamiz? Tayyor narsani. Buni buzishdan oldin tuzishni o'ylab ko'rish kerakmi? Noinsofman, kim sizlarga aytdi? Men sizlarga qaysinga topshiriq berdim buzgin deb. Birontanga topshiriq bergan yo'qman. Buz uyni, o'qil uyni, balo qil. Biza buz deysa, buzishdan oldin sen o'zingni kallangni buz. Mana aziz do'stlar, aynan Arnasoy tumanining ko'rkiga ko'rk qo'shib turgan bog'chani ichiga kiramiz. Mana aziz do'stlar, kirib ko'rdik. Assalomu alaykum. Qanday? Katta bo'lsangiz kim bo'lasiz? Prezident bo'lasizmi? Aniqmi? 2 yildan keyin katta bo'lsangiz kim bo'lasiz desam nima deysiz? Prezident. Prezident bo'lasiz? Ketdik. Mana aziz do'stlar, ko'rib turibsiz. Bu bizni kelishimiz uchun ataylabdan qo'yib qo'yilmagan bayroqlarimiz, chunki xabaringiz bo'lsa kerak, bolalarimizga mana shunday ajoyib ta'lim tarbiya bog'chadan berib kelinadi, keyin maktabga o'tishadi. Assalomu alaykum. Effekt.uz axborot agentligining ashaddiy obunachilari. Bugun biz Jizzax viloyati Arnasoy tumaniga tashrif buyurdik. Bu yerda, ya'ni bir bog'chani buzib, uning o'rnidan dorixona qurish ekan. Bugun ushbu videoni oxirigacha tomosha qilasiz va batafsil bilib olasiz. Shu o'rinda iltimos qilib o'tmoqchiman. Jizzax viloyat hokimligi, Arnasoy tuman hokimligi va muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyevga. Nega aynan bolalarimiz maza qilib, orom olib, dam oladigan bog'cha buzib, o'rniga dorixona qurilmoqchi. Videoni oxirigacha tomosha qiling. Mana hozirgi eng dolzarb muammo, mavzu bu maktabgacha ta'lim muassasasi, bolalarga tarbiya, ta'lim berish, mana shu jarayon aynan O'zbekistonda hamma e'tiborini mana shu narsaga qaratgan vaqtda aynan mani bog'chamga, bizani bog'chamizga kelib, bilasizmi, 2019-yil biz bu bog'chani barpo etayotganimizda, ya'ni qurilayotgan vaqtida sektor rahbarlari deyman, ularga ham katta rahmat, hokimiyat, butun hokimiyatni katta rahbarlari hammasi mana shu yerda qatnashib, mana shu yerda bo'lib, boshimizda turib bizga katta yordam ko'rsatishdi. Lekin bugungi kunga kelib, aynan bolalar o'ynaydigan mana bu yozgi besedkalar ko'rib turibsiz. Mana shu yozgi bolalar dam oladigan oromgohchalarni buzishga qaror chiqarganlar meni juda ham qiynab kelyapti. Sababi buzishga qaror chiqarib, aynan bog'cha, ya'ni mana shu yerdan apteka, ya'ni dorixona. Xuddi shunday, dorixona ochishga. Endi 2019-yil bog'chamiz ochilishida bizga 35 sutikka hokimni qarori chiqqandi, tuman hokimini qarori. O'sha paytda hokim Berdiboyev Jamoliddin aka edilar, sobiq hokim, hozirgi vaqtda o'sha ishdan bo'shab ketganliklari sababli o'sha payt biz mana shu bog'chani qurishni boshlagan vaqtimizda 35 sutikni biz o'rab olib maydonni qurayotgan vaqtimizda, bilasizmi, mana shu urash jarayoni bu 2 oy, 3 oy, 4 oylarda bo'lgan voqea emas. Bu qariyb 9 oydan keyin biz o'rab olish jarayonini boshlayapmiz. Lekin o'rab olayotgan vaqtimizda mana shu hokimiyat rahbarlari, qurilish muavini, arxitektor, kadastr, keyin sektor rahbarlari shu yerda ishtirok etib, hokim bo'lib aytdilarki, "Opa, mana shu yerdan 7 sutik yer alohida ajralib qolgan sizdan avnizdan. Mana shuni qo'shib olasiz, men sizga qaror chiqarib beraman. Mana shu yerda o'rab olib, sentralni mana katta qilib o'rab olasiz" degandilar.
Aslında uyursuz ki başta umma yok, biz gittik işleyemez idi. Biz 35 sütüydü, uşu yarımı gekeyende bizi kurgandik. Mana zagrajdeyini kıygandik. Lekin uksunu gepleri, oğzaki büyürükleri asosudu, biz macbur bulduk uşu joyunu büzüşke. Man uşa paytam aittim. Turmuş ortağım kuruyotgan vaqtlarida hokim bu bizga tegishli yer emas. Biz u yerga chiqib ketsak, ertaga qanaqa ishing bo'lmasin. Bir kun bo'lsa-da men hokimman. Men shaharni egasiman, ya'ni tumanni egasiman. Shu uchun sen quruvur, men senga qarorni chiqarib beraman deganlar. Hokim ham asosiy maqsadi mana shu Arnasoy tumanida bir chiroyli mo'jaz joyini barpo etish bo'ldi. Shunaqa. O'sha paytda Arnasoy tumani Obod mahalla yili dasturiga tushgandi. Shuning uchun hamma joylar qurilish bo'lib yotgandi. Shunday qilib, keyin biz majbur bo'ldik hokimni gaplariga ishonib, qaror chiqarib beraman, mana shu yerda urab olasan degan og'zaki buyruqlari asosida biz majbur bo'ldik urab olishga. Shu bilan qarabsizki, 7 sutik yer o'z-o'zidan bog'chamizni hududiga kirib qolyapti-da. Biz mana o'sha 7 sutik joyda mana 3ta bolalar dam oladigan bisetkani quryapmiz. Endi 19-yil qurib bitkazilgandan keyin sent-avgust oylarida ruxsat berildi ochilishga prezidentimiz tomonidan. 15-avgustda biz ochilish marosimini qildik. Sentyabr oyidan boshlab bolalarni qabul qila boshladik. Oktyabr, noyabr, dekabr ishlayapmiz. Yanvar oyida qarabsizki bizga suddan qog'oz kelib turibdi. Shu o'rinda gapingiz bo'lib aytib o'tmoqchiman. Boyni aynan hozir mana bu kadrni siz ko'ryapsiz aziz do'stlar. Bolalarning yoniga kirganimizda hammasi assalomu alaykum, zdravstvuyte, hello ingliz tili, rus tilidan ham ta'lim o'tilar ekan. Shunaqa. Rus tili va ingliz tiliga ixtisoslashtirilgan bog'cha. Shuni aytmoqchi edimki, biz mana bu qurgan bog'chamiz Arnasoy tumanida qoladi, Komiljon. To'g'rimi? Biz o'zimiz Samarqand viloyatidan bo'lishimizga qaramay, biz Samarqand viloyatiga bu bog'chani olib keta olmaymiz. Bu Arnasoy tumani shu xalq uchun, shu bolalar uchun qurilgan bog'cha. Lekin bugungi kunga kelib hokimiyat tomonidan yoki sektor rahbarlari yoki hokimiyat vakillari umuman viloyatdan menga hech qanaqa yordam ko'rsatmaganligi menga alam qiladigan tomoni shu bo'lyapti. Chunki Boboyev haqida gapirilganda. Ha, endi shunday. O'sha hokim, o'sha sobiq hokim bu hamma narsani qaror chiqarishni uni zimmasiga yuklagandi. Qurilish muavuniga yuklatiladi albatta. O'sha Arnasoy tumanida qurilish muavuni. Biz o'sha payt qarorni vaqtida hujjatlashtira olmaganimizda asosiy sababi pandemiya bo'ldi. Viloyatdan viloyatga qatnov juda ham mahkam bo'lib to'xtatildi. Samarqand viloyatida ko'paygandan keyin Samarqand viloyatining odamlari bu yerga kira olmay qoldi. Shu sababli bu ish orqaga siljib ketdi. Keyin bize yanvar oyida bize bu qarorni endi amalga oshiramiz deb turgan vaqtda bizga bu qog'oz kelib turibdi suddan. Sudga borgandik, sudga qatnashganimizdan keyin aytdim. O'sha payt mutasaddi bo'lgan tashkilot, hokimiyat vakili, qurilish bo'lim boshlig'i kesin qatnashsin. Yo'q, hech kim qatnashmadi. Ikkinchi bo'ladigan sudga ham men iltimosnoma kiritdim, sudyaga aytdim, iltimos sizdan. O'sha payt menga bu og'zaki buyruqni bergan shaxsni chaqirtiring. Ya'ni o'sha paytdagi sobiq hokimni chaqirtiring. Gaplari uchun javob bersinlar. Qurilish bo'lim boshlig'ini Boboyevni chaqirtiring. Yo'q, hech kim qatnashmadi. Sizni o'zingiz ham qatnashmasdan sud o'ziga o'zi xuddi shunday bo'ldi. Bir oy aradan o'tyapti. Sud ikkinchi sudini o'tkazib, mansiz sirtdan qaror chiqaryapti. Keling opa. Hozir mana opa qarang. Mana shu 3ta bisetka. Xuddi shunday. 84 kvadrat metrni buzib, bog'cha chegarasidan dorixona ochish asosiy maqsad. Xuddi shunday. Mana shu bisetkalar qurilgan joydan mana oxirrog'igacha mana shu 7 sutik noqonuniy deb atalayotgan yer hisoblanyapti. Shundan o'sha 7 sutik yerdan 3 kishiga hokim bobo ban bo'lishtirib berganman, 3 kishiga ajratilgan yer dedilar. Lekin biz hokim boboga telefon bilan chiqqanimizda aloqaga chiqib aytdim, Jamol aka, shunaqa bo'lyapti, mana sutga berishdi. Opa, siz ish tutmang. Men hokimlik davrimda o'sha 3ta qarorni ham bekor qilganman. Qayerga murojaat qilsangiz ham qilavering deb aytgandilar. Endi mana shu 7 sutikdan 84 kvadrat metri bir sutik ham emas, Komiljon. Mana shu bisetka bilan mana shu bisetkaning o'rtasi va bisetkalarning o'zi. Endi bu degani ikkita bisetka buzilib, mana shu o'rtadan qo'pol qilib aytganda bog'chani biqinidan dorixona qurish. Tadbirkordi. Tadbirkor. Men u tadbirkorni ham huquqini paymol qilmoqchi emasman. Chunki vaqtida u hokim tomonidan unga ham ajratilgan yer. Balki u shunga ishonib kelgandir. Lekin alam qilayotgan tomoni shundaki, Komiljon, agar Arnasoy tumaniga kelganimizga 3 yil bo'lgan bo'lsa, 3 yildan beri mana qarang, atrofimizga qarang,
qancha bo'sh foydalanilmayotgan yerlar ko'p. O'sha yerlardan nahot hokimiyat vakillari 84 kvadrat metrni o'sha tadbirkor uchun ajratib bera olmaydi. Mani qiynaydigan savol shu. Boyni mana shu bog'chani o'sha ta'sischisi turmush o'rtog'iz bilan gaplashganimda hozir kunda har oy 1000 dollar, 800 dollar ortiqcha rasvot qilyapman. O'zim boshqa tomondan kelayotgan pulimdan. Bog'chani misol uchun qurib tashlab qo'yganim yo'q. Svetiga, gaziga, o'qituvchilarning oyligi, yeb ichishi hammasi o'zimiz kelib qolyapti deb aytdilar. Xuddi shunday. Tadbirkorlik qiyinchiliksiz bo'lmaydi. Bu qiyinchiliklarni bo'ynimizga olgan holda ishlatyapmiz va hech kimga noliganimiz yo'q, xudoga shukr. Bu davlat sherikchiligida qurilgan bog'cha. Lekin mana shu Arnasoyda xalqi o'sha biz bog'chani 300 ming so'm qilgan biznesimizga uncha-muncha odam ko'nmaydi. Chunki bu yerda aholisining yashash tarzi nisbatan shaharlarga nisbatan qiyinroq. Bu birinchidan. Ikkinchidan ularga moslashtirgan holda bularni qiynalib qolgan pokoleniyalarni ko'rib, o'sha qiynalganlarga yordam bergan sariz bu yerda qanaqa bosim o'tkazilgandan keyin juda ham alam qilar ekan. Hozirgi kunda 15 ga yaqin bolalar bespilotni, ya'ni ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalarim bor. Bespilotni kelib ta'lim olib, yeb ichib, maza qilib ketadi. Hokimiyat tomonidan menga berilgan ishchilar ham bo'ldi, kam ta'minlanganlarni ish bilan ta'minlang deb. Xo'p, ularni ham ishga oldik, ishlatdik. Marhamat, mana kesinlar ishlasinlar. Ayrimlari ishlolmayman, men buncha qila olmayman, bunday mayli ruxsat berdim. Endi men demoqchi bo'lganimki, agar hokimiyat menga yordam bermaydigan bo'lsa, hokimiyatga murojaat qildim. Viloyatga sayyor yig'ilishga yozdirildim, Ergash Soliyevichni qabullariga, lekin ayrim sabablarga ko'ra u kishi qabul qila olmadilar, o'zlari qatnashmadilar. U kishini vakillariga, u kishini o'sha qurilish bo'limi ularga uchrashdim, lekin hammasi to'g'ri aytsam, havoga uchib ketganday bo'ldi. Hech kimdan hech qanaqa, faqatgina tuman va viloyat sektor rahbarlaridan minnatdorman. Shaxsan general Qodirovni o'zidan juda ham minnatdorman. Chunki o'sha men ishonch telefoniga, ishonch raqamlariga chiqqanimdan keyin general Qodirovni o'zlari kelib, o'zlari o'rganib tuman hokimiga, mana hozirgi bo'lgan tuman hokimiga buyruq berdilar desam ham bo'ladi. Shu masalani hal qilasiz, shu masalani hal qilib, ijobiy hal qilib menga yetkazasiz dedilar. Lekin qarabsizki, tuman hokimidan ham hech qanaqa iloj bo'lmadi. Men tuman hokimiga murojaat qilganimda hokim aytdilarki, "Opa, qonun darajasida yordam beraman. Agar qonundan tashqari bo'lsa, qo'limdan hech narsa kelmaydi." Men hokimiyatdan ham, hokim bo'lgan o'zlaridan ham xafa emasman. Lekin mana shu hokimiyat vakillari qurilish muammolaridan xafaman. Chunki o'sha davrdagi hokim davrida ham ishlagan. Hozirgi hokim davrida ham ishlab turgan shaxs mana shu kishi. Hokimni shaxsan buyrug'i bilan aytilgan narsani, vaqtida u kishini bajarmay qolgan qarorini natijasida men va menga o'xshagan tadbirkor bugun sarson. Eshikma eshik yurib, o'zimizni haqqimizni talab qilyapmiz. Agar bu Arnasoy tumanida bo'shayotgan yer bo'lmaganda edi, menga alam qilmasdi. Men o'sha 84 kvadrat metrni bergan bo'lardim. Biqinidan bo'lmasa boshqa joydan kelishib berardim. Lekin Arnasoy meni shaxsan bog'chamni yon boshida bu tomonda bo'sh foydalanilmay qo'qib yotgan yerlar ko'p. 84 kvadrat metrdan ziyod. Hokimiyat balansida bo'lgan o'sha payti mana shu yerlar. Hokimiyat balansida bo'lib turgan yerlarni o'sha qurilish muavini biladi-ku. Nahot hokimga bir iltimos yoki bir bildirgi kiritish qiyin. Mana shu yerdan mana shunday foydalansak yoki dorixona qurish uchun mana shu yerni o'rniga ajratib bersak. Hozir qarang. Men Jizzax viloyat hokimidan albatta iltimos qilib qolardim. Arnasoy tumanida mana katta ko'chadan kirganda chiroyli bo'lib mana Elnoza 2019 bog'chasi turibdi. Shahar ko'rki desagan bo'ladi. Shahar ko'rki desagan bo'ladi. Chunki juda ham ko'p videolarda, aynan televideniyada chiqqan videolarda ham ko'rdim. Aynan Arnasoy tumaniga qanaqadir komissiya yoki vazirlik yoki u bu joydan katta mutasaddi rahbarlar kelganda ham to'g'ridan to'g'ri ushbu bog'cha kelib ko'rsatilar ekan. To'g'ri. Ya'ni maqtalgan holda mana bizda shunaqa bog'chalar bor deya. Endi qarang. Aziz aka-ukalar, opa-singillar, mana mana bu yerda ko'rib turibsiz. 2 dona besetka. Har biriga o'rtacha 50 milliondan pul ketgan. Mayli. Pulni ham o'ylamaylik. Lekin faktiski aql bilan o'ylab qaraganda mana shu besedka bolalar maydonchasi, bolalar mazza qilib o'ynaydigan, rohatlanadigan joydan bog'chaga kirish misol uchun. Apteka nima tarqatadi dorixona? Bor kasallikni dorixona tarqatadi. O'zingiz o'ylab ko'ring, bolangiz shunday bog'chaga kirib ketyapti, siz chiqyapsiz, aptekadan dorilaringizni olib ketyapsiz. Bu nima degan holat bo'ladi? Hozir mana tadbirkor bilan suhbatlashdim. Hali
Aynen mana shu bitsatganni yonlardan hovuzlar qurishniyat bor ekan, to'g'rimi? Ya'ni bolalar yozda mazza qilib mana shu murabbiylar yordamida cho'milishlarni o'rganib, suzishni o'rganib, to'g'rimi? Shunaqa. Yana bir narsani aytmoqchi edimki, Arnasoyda issiq juda ham kuchli bo'ladi. Hamma joyda 3 oy bo'lsa, bu yerda 4 oy quyoshni qizdirishi darajasi juda ham baland bo'lib, bolalar undan keyin ko'chada tashqarida o'ynashi просто невозможно. Shu uchun soya bit mana shu tomon hisoblanadi. Asosan soya bolalar 10, 11gacha o'ynaydigan joy mana shu tomon. Bu tomondan soya bo'ladi. U tomon quyosh. Bolalarni bilasiz, quyoshda olib yurib bo'lmaydi, soyada. Suv havzasi qurish bizaga birinchi navbatda kerak. Mana shu suv havzasini mana shu yerda mo'ljallab turibmiz, xudo xohlasa. Shu yil qurishni boshlab tugatmoqchi biz. Suv havzasi qilmasak ham iloji yo'q, sabab Arnasoy tumanida suv muammosi juda ham katta. Nafaqat Arnasoyda, hozir hamma joyda ham suv muammosi katta, lekin bu yerda suv juda ham qiyin. Shu uchun suvni sotib olganda zaxirasini yaratish maqsadida biz mana shu yerda suv zaxirasini qurmoqchi edik. Endi qarabsizki, nafaqat suv zaxirasini qurish yoki nafaqat balalarga soyada o'ynaydigan joy, mana shu bitta daraxt qolgan, mana shu bitta daraxt soyasida dam oladigan joy yo'qki, bizaga mana shu yerdan dorixona qurib, dorixonani ham qurilish protsessini hozir o'ylab qarang. Buzish, tuzish, dorixona qurish, kirgandan fasadni buzish, fasad uchun ham emas. Menga bolalar kelib mana shu devorga uriladimi? Virus degan narsa devorda ham bo'ladimi? Keyinchalik ham hozir ayni yurtimizda mana pandemiya bo'layotgan bir vaqtda. Birinchi kasallikni mana eslab qarasangiz aptekadan kelib chiqdi, to'g'rimi? Eshik u tomondan bo'lganda ham bu tomondan eshik ochsa yoki u tomondan bu qanaqa ahvol bo'ladi? O'zingiz o'ylab qarang. Axir hurmatli yurtboshimiz aytib o'tiribdilar. Hamma narsa bolalar uchun, hamma narsa bolalar uchun. Bir kun mana shu bugun bolalar uchun bo'layotgan bo'lsa, nima uchun biz bolalarga qurilgan narsani buzamiz? Tayyor narsani. Buni buzishdan oldin tuzishni o'ylab ko'rish kerakmi? Bir xona uyni qurish uchun qancha mablag' ketadi? Ming man davlat sherikchiligida qurgan bo'lsak ham, davlat pulini ham havoga savurish emas-ku, kechirasiz. To'g'rimi? Havoga savurish menimcha yaxshi emas. Vaqtida kreditni to'lab borayotgan bo'lsak, mana shu muammo yurtboshimizga nima deb qolasiz? Hurmatli Shavkat Miromonovich, sizdan o'tinib so'rayman. Menga yordam bering desam ham bo'ladi. Sabab tuman, viloyat hokimiyati organlari hech qaysi quloq solgan emas. O'zingiz o'ylab ko'ring. Mana bugun oilani boshlig'i oilaga gapirsa-yu, oiladagi turmush o'rtoq, farzandlar unga bo'ysunmasa, bu qanaqa ahvol? Oila tarqalib ketadimi? O'sha boshliq erkakka bo'ysunmagan oila qanaqa oila bo'ladi? Nima uchun siz rahbarlik qilayotgan yurtda ayrim mansabdor shaxslar sizga bo'ysunmasdan, aksincha sizni siyosatingizga qarshi chiqyapti desam ham bo'ladi? Men o'zimdan qurmadim. U kishining buyrug'iga asosan qurdim. Men bir kun bo'lsa-da hokimman degan shaxsning buyrug'iga asosan. To'g'ri, aybim og'zaki buyrug'iga bo'ysundim. Lekin shu odam shu tumanda hokim bo'lganligi sababli ham men bo'ysundim. Yo'q, qarang. Mayli, xo'p, bo'ysundingiz ham deylik. Yoki misol uchun siz diskoteka yoki klub yoki magazin o'zingizni misol uchun kunlik ehtiyojingizni qondiradigan joy ochib qo'yganingiz yo'q-da? Xuddi shunday. Bolalar shunchaki chiqib, mana shu soyadan mazza qilib, gaplashib o'tirib, o'ynab o'tiradigan maydoncha qurganingiz. Bu menimcha yomonlik deb o'ylamayman. Qonun buzilishi ham deb o'ylamayman. Chunki to'g'ri yo'lga harakat qilingan, to'g'ri yo'lda ishlatilgan. Xuddi shunday. Mana aziz do'stlar, aynan Arnasoy tumanining ko'rkiga ko'rk qo'shib turgan bog'chani ichiga kiramiz. Juda ham sharoitlari zo'r, 3 etaj, ha? Ha. Bu qo'ygan maqsadimdan ham voz kechyapman. Bu har doim shuni ilingan turadi, chiroyli bo'ldi. Bu fasllar. Mana bu qish fasli, bahor, mana yozilgan kuz, yoz fasllari. Mana aziz do'stlar, bog'chani ko'ryapsiz. Juda ham chiroyli. Keling, hozirgina derazadan nazar solib qo'yamiz. Ichki xonalariga ham e'tibor bersangiz, juda ham ajoyib, boshqacha. Qishi bilan sizga aytsam maqtanganday bo'laman, lekin bolalarimiz bitta yubqa, mayka va mana bunaqa nijni belyolarda yurishdi. Birinchi etajdan 3-chi qavatgacha toplipol. O'tepleniy polla qilingan. Atapleniyalarimiz juda ham yaxshi.
Bu yerda raqamlar olib qo'yilgan. Bu yerda uje tayyorlov gruppalarim, katta gruppalarim bo'lganligi sababli bular uje harflar, sifralar, buklar o'rganishadi. Shuning uchun ularga moslashtirilgan holatda qilingan. Katta guruh ekan, tayyorlov guruhi. Tayyorlov katta guruh bu. Ichkariga kirib ko'raylik bitta. Svet yo'q. Buni aziz do'stlar kirib ko'rdik. Assalomu alaykum. Qanday? Katta bo'lsangiz kim bo'lasiz? Prezident bo'lasizmi? Aniqmi? 2 yildan keyin katta bo'lsangiz kim bo'lasiz desam nima deysiz? Prezident. Prezident bo'lasizmi? Ketdik. Mana aziz do'stlar ko'rib turibsiz. Bu bizni kelishimiz uchun ataylabdan qo'yib qo'yilmagan bayroqlarimiz, chunki xabaringiz bo'lsa kerak. Bolalarimizga mana shunday ajoyib ta'lim tarbiya bog'chadan berib kelinadi, keyin maktabga o'tishadi. Televizorlar bor. Har bitta xonamiz televizor bilan ta'minlangan. Mana yo'llarga bir xil yotoq ko'rpachalari ham bir xil ekan-ku. Mana aziz do'stlar ko'rib turibsiz. Yotoq. Ya'ni yotadigan joylari ham bir xil. Umuman kamchilik yoki ikki xilchilik yo'q. Tualet, hammomlari ham ichkarida. Hamma shart-sharoit, utepleni pollar. O, mana. Ya bo'lishi mumkin emas. Zo'r. Sharoit zo'r qilingan. Opa ko'rib xursand bo'ldim. O'zingiz Samarqandlik bo'lishingizga, o'zingiz Samarqandlik bo'lishingizga qaramasdan aynan Jizzax viloyatini mana shu Arnasoy tumaniga ko'rkiga ko'r qo'shadigan bog'cha ochganligingizdan Xudo xolasi albatta Jizzax viloyati hokimligi, Arnasoy tumani hokimligi nasib bo'lsa O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vaziri Po'lat Bobojonovga ushbu videoni yetkazishga harakat qilamiz. Chunki o'zlari shaxsan kelib tamal toshini qo'yish jarayonlarida qatnashib, yordamchilariga, ishchilariga hal qilib beringlar, shunaqa bog'chani qurilsin deganlaridan keyin xursand ham bo'ldim. Aziz do'stlar, video davomida aynan ushbu bog'cha haqidagi televideniyadagi videolar, ya'ni Diyor informatsion Jizzax telekanallarida ham chiqqan ekan, ko'rdim. Qolaversa mana shu tuman hokimi va mutasaddi rahbarlarning aynan kelib ketgan mana shu yerlarni ham albatta ko'rishingiz mumkin. Videoni oxirigacha tomosha qilganingiz uchun kattakon rahmat. Marhaba. O'zlaringizga ehtiyot qilinglar, sog' bo'linglar. Xudo xolasa nasib bo'lsa, ijobiy hal bo'ladi. Albatta, mana shunday bolalar maydonchasi o'rniga dorixonalar qurilmaydi degan umiddamiz. Rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, o'zingizni ehtiyot qiling. Keyingi videolarda ko'rishguncha